Chupa-chupisi yesa, qulog'iga musiqa eshitilar ekan. Sinab ko'ramizmi? Rostmi, yolg'onmi? Qani ketdik. Hammaga salom, sizlar bilan yana Mo'lda. Qaranglar, men sizlarga zo'r narsa topib qo'ydim. Bu chupa-chupisi yesa, qulog'iga musiqa eshitilar ekan. Sinab ko'ramizmi? Rostmi, yolg'onmi? Qani ketdik. Buni men oldin YouTube'da ko'rgan edim, lekin mani shaharimda, Toshkentda, O'zbekistonda chiqadi deb o'ylamadim. Hozir ko'ramiz. Instruksiyasida aytilibdi. Birinchi mana buni bosasizlar, knopka, mana knopkasi bor. Mana knopkani mana bosasizlar. Undan keyin mana bunda ozroq chiqasizlar, yana bitta bosasizlar, yana bitta bosasizlar debdi. Hop, bosib ko'ramiz. Ochishim kerak buni. Hozir ochib oling, keyin chiqamiz. Ochamiz. Vau, qaranglar. Shim chiroyli ekan. Mana buni qo'yaylik. Mayli, tursin. Olmaylik. Hozir endi qilib ko'ramiz. Mana buni birinchi bosish kerak edi. Keyin. Eshitilmayapti. Qo'ldimmi? Eshitilmayapti, lekin mazasi zo'r ekan. Mana knopka. Bosib qo'yish kerak. Ana, dirilladi. Eshitildi. Bilmadim, musiqa eshitilyapti. Ko'ring. Ko'ring. Yo'q, qulog'im yumsa eshitilmasa. Nima qilib? Rostdan. Qulog'ini yumsaydi ekan. Buni qulog'ini yumsa eshitilar ekan. Hozir sig'mayapti endi. Eshitildi. Na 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 qot. Zo'r ekan lekin. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Sizlar ham olinglar. Hammaga xayr.